Assalomu alaykum, hurmatli Tez bozor kanalining kuzatuvchilari. Men sizlarga bugun Rishtonda birligidan eng arzon ustaxonamizni topib qo'ydim. Kuzov ishlari, labo xizmatlari, Damas'da labo qilib berishar ekan, shunaqa xizmatlar ham bor ekan. Hozir sizlarga men bir qator съёмка qilib ko'rsataman. Mana ustaxonamiz. Ustaxonamiz yana bir adresini tushuntirib o'taman. Bag'i Rishtondan kelaverish, Rishton tumani Birlik qishlog'idamiz. Bitta GM avto nima deydi? Aksessuarlari ham bor ichkarida, bularni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana kuzov ishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Akalarimiz charchashmasin. Ishlar juda qattiq ketyapti ustaxonamizda. Mana bu birinchi labomiz. Bag'da ikkinchi labomiz ham tayyor bo'lyapti ekan. Mana Damas'ni labo qilib yasab yangidek qilib chiqarib berish ekan, как GM zavod. Mana holatlari. Краска lar sepib qo'yish. Ha, bu шлифовка qilingan holati ekan. Ishlari как noldan yig'ib berishadi. Xohlasalaring Damas'ni labo qilinganini sotib olsalaring ham bo'ladi yoki Damaslaring bo'lsa labo qilib berishadi ekan. Mana ikkinchi labomiz. Kimga shunaqa xizmatlar kelsa, kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana tagida listlari bilan akalarimiz чётко qilib olib berishyapti. Kuzov ishi bo'yicha qanaqa muammolaring bo'lsa, kelsalaring, albatta ana shu ustaxonada bitadi, xudo xohlasa. Eng arzon narxlarda, boshqa joylarga qaraganda arzon. Hozir men ichkarida aksessuarlarni ham bir ko'rsataman. Oppa. Qo'qon narxida xohlagan narsalaring endi оптом narxlarda sotishadi. Nima xizmatlar kerak bo'lsa, mana духи deysizmi mashinaga? Mashinaga nima kam? Shu yerdan topasiz. Yo'q bo'lsa, заказ qilib qo'ysalaring olib kelib berishadi. Bu faralar, Damas faralar. Gentra faralar. Запчасть lar. Nomerlarga aloqaga chiqsalaring, narxini kelishsalaring, xudo xohlasa chiroyli narx qilib berishadi. Mana полик чехол lar bag'da. Bufer. Xohlagan mashinaga bunaqa evakuar полик larimiz bor ekan. Hop, mana eng мягкий тряпка lardan bor ekan. Mashinaga kalitga, telefonga держатель larimiz bor ekan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Mana kalpaklar ham Qo'qon narxida qilib berishadi, xudo xohlasa. Xohlagan mashinaga bor bag'da ham. Nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar.